Assalomu alaykum, Islom Studios kanali a'zolari, hurmatli aka-ukalar. Bugun yana bitta fayzli xonadonimizga darvozamizni o'rnatdik. Bitta arkali darvoza bo'ldi. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor aka-ukalar. Darvozamizni ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqdi. Do'stlar, bu darvozamizni razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 320 bo'ldi, bo'yiga 365, 1 kvadrat metri 900 ming so'mlik varianti. Obunachilar, darvozamizni materiallariga keladigan bo'lsak, stoykalarimiz 8-8, ikkilik stenka, profillarimiz 6-4, 1,5 stena, listlarimiz 2lik bo'lgan, zamoylarimiz har doimgidek zubr zamok. Mashina o'tadigan joylari shiveler bo'ldi. Kraskalarimiz matviy, mokraspal kraska bo'ldi. Xudo xolasa, O'zbekiston bo'ylab tayyorlab beramiz aka-ukalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu darvozamizni Andijonga Shahidtepa mahalla fuqarolar yig'iniga olib kelib o'rnatdik. Orqa qismini ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Aka-ukalar, like bosish esdan chiqmasin. O'rtalari sentr zamok. Darvozamiz to'shni uruvinga o'rnashdi mana. Shahidtepada mana shu katta masjidni shuni orqasida juda ko'pchilik bilsa kerak yana masjidimiz. Mana orqa holatlari to'shni uruvinga o'rnashdi darvozamiz. Bu yoqda perillalarni ham qilib berdik. Juda ham chiroyli chiqdi bular ham mana ko'rib turibsizlar. 15 metr общий. Bu hovlini naryoqda ham bor. Bu yoqda ham o'rnatib berdik. Mana holatni ko'rib turibsizlar, bu yoq ham chiroyli chiqdi. Tezligiga chiqib keting, boring. Xudo xolasa. Bitta ochib yoparing, bittaga yoparing. Mana darvozaning holati, aka-ukalar. Cho'tga chiqdi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Darvozamiz 1 kvadrat metrini 900 ming so'mdan, rishotkalarimiz 1 metrini 350 ming so'm, 400 ming so'm qilib beryapmiz materialiga qarab. Aka-ukalar, kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilinglar. Chiroyli qilib 15-20 kun davomida tayyorlab o'rnatib beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, qo'llab-quvvatlab turinglar aka-ukalar.